Xudo xohlasa, videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Zot yo'nalishi bugun qo'chqorlarni haqiqiy liniyaliklaridan, zo'rlaridan chiqadi, akalar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib, bittadan layk tirsillatib qo'yinglar, akalar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, Mustafa Uz kanalining ashaddiy obunachilari, chorva, qo'y YouTube ishqibozlari. Mana bugun biz syomkalarimizda Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan, xudo xohlasa, olib bormoqdamiz, akalar. Bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar, mana shunaqa qo'chqorlarni zo'rlardan chiqarib beramiz, akalar. Hafta kunimizga, akalar, payshanba, 2026-yil 19 fevral sanamiz, akalar. Biz video syomkalarimizni boshladik, akalar. Bittadan laykni bosib turasizlar, akalar. Bugun biz Akmaljon do'stimizni xonadonlariga yetib kelganmiz. Xudo xohlasa, chiroyli chiroyli qo'chqorlar chiqadi, akalar, bugungi partiyalarga. Assalomu alaykum, Akmaljon. Alaykum assalom. Dostonbek. Yaxshimisiz? Charchamay. Yangilari yaxshilaridan kelibdi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Yaxshi qo'chqorlardan bor. Bugun videoni oxirigacha ko'rishsin. Xudo xohlasa, arzon, qulay qilib chiqarib beramiz. Xudo xohlasa, arzonroq, qulay qilib, narxlari ham zo'r bo'ladi, akalar. Sizlardan bittadan Zo'r. поддержка qilib, layk tugmachasini bosib qo'yasizlar, akalar. Xo'p, birinchi partiyamizga o'z jami necha partiya chiqadi, Akmaljon? To'rtta, to'rt partiya. To'rt partiya chiqaramiz, a? Bitta bitta qilib, chiroyli qilib. Yakkalab chiqaramiz. Hammasi zo'r, xudo xohlasa, qo'chqorlar, a? Как положено video qilib, xudo xohlasa, hamma yog'ini o'lchab ko'rsatib beramiz. To'rt dona yaxshi qo'chqorimiz bor. Xudo xohlasa, akalar. Zotga vaqt qo'yadigan. Sekin qo'yimizda, xudo xohlasa, birinchi partiyamizni ma'lumotlarini berib o'tamiz, akalar. Birinchi partiyamizga ana zo'ridan chiqibdi. Xudo xohlasa, quloq joylashuvlari ham hamma yo'g'i kelishgan variantlaridan, xudo xohlasa, akalar. Mana. Qo'zi Qo'ziga hali. gap bo'lishi mumkin emas. Qo'zi hali, akalar, qo'zi. Dumbaraziz. Xudo xohlasa, hamma yo'qlari zo'r. Mana tuyoqlari ham, xudo xohlasa, istagan tuyoq, akalar. Yuzlariga bittadan mana ko'raverasizlar. Mana tishlari qo'zi ekan, akalar, hali, xudo xohlasa. Akmaljon, yeb ichtilari hamma yo'g'i sinovdan o'tgan, Ha, xudo xohlasa. sinovdan o'tgan, garantiya. Yeb ichishiga muammosi yo'q. Yeb ichishdan, akalar, muammosi yo'q. Bir hafta kafolatlarni beraverasiz. Ha, bir hafta Sinab 10 kun olishaveradi. Sinovdan o'tkazib olishaveradi. Garantiyasi bor. Xo'p, qo'ybastlarni nechiga beramiz yo o'lchab ko'rsatamiz? O'lchab ko'rsataveramiz. O'lchab metrimiz ko'rsatamiz, bor. xudo xohlasa, akalar. 85 plyusga chiqsa kerak, xudo xohlasa. Mana. Metrlab ko'rsatamiz, akalar, bo'ybastlarni. Metr ko'rib olishaversin baribir. Mana, akalar. Yerdan balandligi bemalol ko'rish chiqqaniga pul sanab olishaveradi, xudo xohlasa. 90 ekan, a? Aha. 90 plyus minusda. O'sha 85 plyus 85 olishaveradi. plyusga Ha, olishaveradi. Xudo xohlasa, akalar, sizlarga bonus bo'lib ketadi. Xo'p, pullariga keladigan bo'lsak, Akmaljon, bunimizni birinchi partiyamizni pulini necha pul qilib beramiz? Buni 10 million so'm, ozgina xayrisi bor, o'tib beramiz, telefon qilishsa. 10 millionga xudo xohlasa. ozmoz xayrini qilib berasiz. Ha, xayrisini qilib beramiz, xudo xohlasa. Доставка lar nima bo'ladi? Доставка si Toshkentgacha, доставка si bor shu ichida. Toshkentgacha shu ichida доставка si bor. Vodiy bo'ylab, akalar, Toshkentgacha доставка larni qilib beradilar. Xudo xohlasa, qo'ydiqqa gap bo'lishi mumkin emas, akalar, mana. Zo'ridan boqaman degan akalarimizga man tavsiya qilamiz. Zot yo'nalishida, xudo xohlasa, qo'yga qo'shib ancha vaqt bolasini olib yuraman degan akalarimizga qo'zi variantda, hurmatli obunachilar, hali. Mana. Xo'p, chiroyli o'tib bering, a, telefon qilib Xudo odamlar, xudo xohlasa, xohlasa. Kelishtirib narx qilib beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ikkinchi partiyamizni olib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, ikkinchi partiyamizni ham olib chiqib oldik. Xudo xohlasa, chiroyli video обзор ni qilib beramiz bu qo'yimizni ham. Mana, hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga haqiqiy bu ham narigindan qolishmaydigan quloq joylashuvlarni qaranglar, mashalloh, zo'ridan ekan, xudo xohlasa. Quloqlari necha chiqadi, Akmaljon, buni? Qulog'i 21. 21, a, xudo Ha, xohlasa, 20 akalar. plyusga olishaveradi. Quloqlar 20 plyusda chiqadi. 21 ekan qulog'i. Mana, akalar, qo'yimizni orqa tomonlaridan ham chiroyli qilib ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, dumba разрез i ismi hamma yo'g'i kelishgan qo'yimizni. Mana, tuyoqlarigacha bemalol ko'rib olaverasizlar, akalar. Yeb ichlari sinovdan o'tgan bunimizni ham, Sinovdan o'tgan, Akmaljon. Xudo garantiya. xohlasa, Yoshi yosh, qo'zi. Hali qo'zi. 8-9 oylik Tishini ham atrofida. ko'rsatib o'taylikchi. Tishi ham juda mayda. Hali Mana. tishini. Obunachilar, Mana. mana. Hali yosh qo'zi, xudo xohlasa. Akalar. Xo'p, bo'ybastlarni nechiga beramiz, Akmaljon, bunimizni? Xo'p, bo'ybastlarini mana O'lchab ko'rsatamiz. Realni chiqqaniga pul sanab olib obunachilarimiz, xudo xohlasa, mana. Mana Akalar. oyog'idan. Yerdan balandliklari 85 plyus minusda, plyusda ekan. 85 Ha, plyus. 85 ga olaveradi, xudo Aha. xohlasa, obunachilarimiz. 85 ga olaverasizlar, akalar. Qo'zi variantda hamma yo'g'i kelishgan qo'yimiz, xudo xohlasa. Narxi ham xudo xohlasa bomba bo'ladi, akalar. Xudo xohlasa. Mana to'shlarni bir ko'rsatib o'taylik. Mana oldi to'shlari hamma yo'q, akalar. Garbonosi deysizmi, hamma yo'q, xudo xohlasa kelishgan qo'yimizda, akalar. Akmaljon, narxida gap qoldi. Bo'ybastlarni aytdik, yevishlari xudo xohlasa sinovdan o'tgan. Narxini endi xudo xohlasa baland aytmaylik, narigilargacha qo'shib olishsin buni ham. Hammasini bitta olaman deganga buni ham 10 millionga berib yuboramiz. 10 millionga bu ham ketaveradi. Hurmatli obunachilar, 10 million so'mga qo'chqorimiz, mana quloqlarini qaranglar, xudo xohlasa o'ta go'zal. Xo'p, ikkinchi partiyamiz ham, akalar, 10 millionga chiroyli xayri bor ha, Akmaljon, telefon qilib beramiz, xudo xohlasa. Akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammasi bir yerga bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa chiroylikkina xayrilari bor, akalar. Tezkorlik bilan aloqaga chiqaverasizlar. Akmaljon bilan bog'lanasizlar, xudo xohlasa ishlaringni bitiradilar. Xo'p, navbat 3-partiyamizga. Qanaqasi 3-partiyamizga, Akmaljon? Uni ular ham qo'zi. Xudo xohlasa qo'zi hammasi. Hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi variantda. Kelajagi bor. Kelajagi bor qo'ylar, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaveringlar, 3-partiyamizni olib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, 3-partiyamiz, Akmaljon. Xudo xohlasa, akalar, haqiqiy zo'ridan ekan 3-partiyaga ham narigilardan xudo xohlasa qolgan variantlari, quloq joylashuvlari, yuzlari hamma yo'g'i kelishgan ekanmiz. Xudo xohlasa qo'chqorimizda, akalar, mana. Yuzlarini ko'ringlar. Mana shu turishida tishlarini ham ochib beringchi. Ko'rsatib o'taylik yosh oyligini ham. Qo'zi, akalar, mana. Xudo xohlasa bunimiz ham qo'zi variantda. Buni azizini ko'rsataylik sal burunchi. Mana, akalar, xudo xohlasa dumbalari ayri, xudo xohlasa. Joylashuvlar hamma yo'g'i kelishgan qo'chqorimiz. Примерно yosh oyligi qanaqa? Necha oylik deysiz? 9-10 oylik atrofida. Yevishlariga xudo xohlasa garantiyalari bor, bir hafta, akalar. Sinovdan o'tgan. Yana bir hafta sinov olaverasizlar, akalar. Bemalol, bexijolat. Suyaklari ham yo'g'on, yaxshi. Suyaklari yo'g'on qo'chqorimiz. Xo'p, mana. Bo'ybastni ham o'lchab ko'rsataylik endi obunachilarga chiroyli qilib. Ham o'lchab qo'yamiz. Mana, akalar, yerdan balandliklari xudo xohlasa chiqqaniga xususan olaverasizlar. Xo'p, 85 plyusda ekan bu ham. 90 chiqyapti, 85 plyus deveraylik. Xudo xohlasa, ha, bonusga ketsa obunachilarimiz bir maza qilsinchi. Xudo xohlasa kanalimizda birinchi marta chiqyapsiz. Xudo xohlasa, ha. Telefon qilsa, xudo xohlasa chiroyli xayrlari bo'ladi, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pullarni nima deymiz? Pulini bunga 9 berishaveradi. 9 million. Xo'p, ha, buni ham o'tib beradigan joyi bor. Telefon qilsa, o'tib kelishamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa kelishadigan yerlari bor, akalar. Sunnatga chiroyli qilib o'tib bersangiz, xudo xohlasa ikkita og'a odamga ham, bitta og'a odamga ham o'tib bering, Akmaljon. Chiroyli qilib o'tib beraman, xudo xohlasa. Mana, akalar, bitta olgan ham o'tib beraman. Bemalol chiqaverasizlar. Toshkentgacha dastavkasi bor. Dastavkalar, akalar, Toshkentgacha, vodiy bo'ylab Toshkentgacha bo'ladi. Undan u yoqqa kelishamiz deyaptilar. Xudo xohlasa. Ha. Mana qo'chqorimizga gap bo'lishi mumkin emas. Mana turishiga bitta like bosib qo'yinglar, akalar, xudo xohlasa. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib tursalaring, mana shunaqa zot yo'nalishiga xudo xohlasa hali zo'rlaridan chiqarishda davom etamiz, akalar. Xudo xohlasa mana yurishlarni ham ko'raverasizlar. Mana, akalar, qo'chqorimizni yurishlari haqiqiy zo'r. Mana. Akalar, haqiqiy zo'r variant. Bemalol aloqaga chiqaveradigan yerlari, akalar. Xo'p, 4-partiyamizga o'tamizmi, Akmaljon? 4-chisiga, akalar, ketdik. 4-partiyamizni olib chiqamiz, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa so'nggi partiyamiz 4-partiyamiz, akalar. Xudo xohlasa haqiqiy zo'ridan oxirgi partiyamizga ham, akalar. Hamma yo'g'i kelishgan variantda. Narigilarga qaraganda ozmoq semiz ham bu qo'yimiz, akalar. Mana yuzlarini ko'raverasizlar, quloq joylashuvlar, hamma yo'g'ini. Simjun haqiqiy. Dumbar azizlari tik osilib ketmagan, akalar. Hamma yo'g'i kelishgan. Xo'p, tishlarni ko'rsataylikchi. Bu ham qo'zimi, xudo xohlasa? Qo'zi. Qo'zi ekan, akalar, hali bu ham. Mana. Hamma yo'g'ini bir boshdan ko'rsatib o'tamiz, akalar, ko'rib olaverasizlar. Lokatsiyalar tashlab beriladi, kelib tepasida ko'rib olaman degan akalarimizga, Akmaljon, chiroyli qilib olamiz deyishsa, lokatsiyasini tashlab beramiz. Bo'y bastlarni o'lchab ko'rsatib o'taylikchi, qo'rqing. Akalar, yerdan balandliklari xudo xohlasa. Bu ham 90 chiqyapti, xudo xohlasa. Buni ham 85 plyusga olaverasizlar sizlar, akalar. Ag'i sizlarga bonus bo'lib ketsa, Akmaljondan xudo xohlasa Ramazon oylariga bir bonus bo'lsa bo'pti-da, Akmaljon. Mana. Xo'p, pulini nima deymiz, Akmaljon, so'nggi partiyamizda. Xo'p, buni oxirini endi buni yo'lida qilib aytib qo'ya qilaylik. Buni yo'lda chiroyli qilib, chiroyli narx qilib. Bitta narx qo'ying. Bo'ldi. Chiroyli bo'lsin. Buni 8 millionga Toshkentgacha dastavka qilib yetkazib beramiz. 8 million so'mga Toshkentgacha dastavkasini, akalar, uylarga yetib boradi. Xudo xohlasa Ostonaning tagidan tashlab ketishadi. Vohadan so'ragan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, kelishamiz, dastavkalarni deyaptilar, akalar. Aloqaga chiqaringlar, do'stlar, xudo xohlasa chiroyli bo'ladi, dastavkalari ham kelishilgan holda bo'ladi, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bittadan like bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lib tursalar, xudo xohlasa chiroyli qo'yiladi. Sizlarga video obzorini chiqarishda davom etamiz, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.